Qo'qondagi Yalang'och ota ziyoratgohi hududida turizm infratuzilmasi barpo etiladi. Qo'qon shahar hokimi Yalang'och ota mahallasida aholi va mutasaddilar bilan muloqot qilib, mahalla hududidagi ziyoratgoh, so'y bo'yida joylashgan choyxona, ichki yo'llar va aholi xonadonlarini sayyohlar uchun jozibador ko'rinishga keltirishga qaratilgan turizm loyihasini muhokama etdi. Loyiha doirasida mahallada qog'ozgarlik va xattotik ustaxonalarini tashkil etish, aholi xonadonlarida mehmonxona, oshxona, suvenirlar do'konlarini tashkil etish masalalari yuzasidan ham fikr almashildi. Tarixchi olimlar, hunarmandlar, arxitektorlar va dizaynerlar ham ishtirok etgan muloqot chog'ida mahalliy aholining takliflari tinglanib, qiziqtirgan savollariga javob berdi.